Yenə saçları kir, yağlı gündən qızlara assalomu alaykum. Qaranglar, qizlar, sizlarda avval umuman olmayman deb o'ylab turib, olganlaringizdan keyin ertaroq olsam bo'ladi ekan deb o'ylagan narsalaringiz bormi? Menda hozir shuning vaziyat. Dysonni qizlar maqtay bersa, nima kerak der edim. Olganimdan keyin shuning mendan baxtli qiz yo'q. Endi esa Dyson Airstreetni sinab ko'ramiz sizlar bilan birga. Bu toza chiqqan chet ellik blogerlardan maqtab turibdi. Ishlatib ko'rdim, damlar fikrine qo'shildi. Qaranglar, sochlaringizni ham fenda quritib, izidan sochni go'ydirib, shikastlantirib, utiklab o'tirmaysizlar. Bir deganda ham quritasizlar, ham tekizlaysizlar. Men sochim jingalak bo'lishiga qaramay, darrov tap tekis etdi sochlarimni. Izidan Dyson Airwrap bilan cho'lkamni укладка etamiz. Men Dyson olganimdan keyin salonchim biladilar, salonga kam boradigan bo'lib qoldim. Nechun desa, hammasini uyda o'zim bajarib bilaman. И salonga borgandan zo'r bo'lib chiqadi. Naqadar baxtliligim ovozimdan ham sezilib turgandir sizlarga. Uyda har kun yuvsangiz ham salonga borgan niyat tuzatish imkoniyatingiz bo'ladi. Endi gapni indallasiga kelamiz. Hozir ishlatgan Dyson Airwrap, Dyson Airstreet hammasidan Dehqon bozor do'konida bor. Kim olib berishi mumkinsa, bilasiz, videoni shuna yuborib qo'ying.